Man aytgan mutasaddilar mikrofonni oldiga chiqsin. Andijon viloyat studiyasi. Andijon tumani hokimi Egamberdiyev. Asaka tumani hokimi Alixanov. Paxtaobod tumani hokimi Usmonov. Demak, Andijon tumani hokimi Egamberdiyev janob oliylar. Ayvonda o'tirmayaptilarmi selektorda? Hamma mana ko'rdi, butun dunyoga sharmanda bo'ldik sizda anavisiz bilan. Hayvonda o'tirib olib, masofani saqlash bahonasi. Esa nimaga sektor rahbarlarini oldingizga o'tkazib qo'ydingiz keyin? Masofani saqlamoqchi bo'lsangiz. Fuqarolarga nisbatan hurmatsizlik, dimoqdorlik, kibrxavo. Bu nima degan gap bu? Butun jamiyatimiz ijtimoiy tarmoqda qizg'in muhokama e'tirozlarga sabab bo'lgan. Jamoatchilik oldida siz o'zingizda emas, siz Andijon tuman hokimligini emas, siz butun davlat tizimini, butun prezident komandasini obro'sizlantirishga olib keldingiz. Shuning uchun bugun hurmatli prezidentimiz qaror qabul qildilar. Birinchidan, siz egallab turgan lavozimingizdan bugun ozod qilinasiz. Ikkinchidan, sizni bu xatti-harakatingizga huquqiy baho beriladi. Chiqib ketingiz zaldan. Asaka tumani hokimi janob Alixanov, yer ajratish masalasida 56 ta qaror bilan 2390 gektar yer noqonuniy ajratilgan. 2021-22 yillarda 1,5 yil ichida yer bilan bog'liq noqonuniy holatlar bo'yicha 15 ta jinoiy ish qo'zg'atilgan. Rahmatli Dolqin, shunday-a? Shuning uchun bugun hurmatli prezidentimizni qarorlari bilan siz ham lavozimingizdan ozod etilasiz. Chiqib keting zaldan. Sizda haqqingiz yo'q bu zalda turishda. Paxtaobod tumani hokimi qani? Usmonov janoblari, har bir oila tadbirkor dasturi doirasida Barlos asali fermer xo'jaligiga chorva hayvonlari uchun 4 milliard 800 million so'mlik 291 ta imtiyozli kredit berilgan. Sizni topshirig'ingiz bilan hozir fuqarolarga qo'ylar haqiqatda yetkazib berilganligi va boshqa holatlar o'rganilmoqda, alohida tekshirish bo'lyapti. Bu o'ziga o'ligi. Ikkita boshqa holatlar isboti bilan, dalili bilan, rasmi bilan, audiosi bilan mana stolimda turibdi hozir. Bugun hurmatli prezidentimizning topshiriqlari bilan siz lavozimingizdan ozod etilasiz. Zaldan chiqib keting. Shuhratbek Qo'shoqboyevich, hozir mana shu 3 ta hokimni masalasini tezkor hal qilasiz, nimasini olib berasiz va ularni hozir binodan chiqib ketishda udostoveriyensini olib qo'ysin. Sharmanda qilib chiqarib yuborsin binodan, ikkinchi yaqinlashtirmasin. Farg'ona tumani hokimi Mo'minov janoblari, mikrofonga keling. Assalomu alaykum. Hozir siz ham juda yaxshi bilasiz, alohida jinoyat ishi qo'zg'atilgan, konkurssiz yer maydonlarida ajratish bo'yicha qarorlar chiqarilgan sizni tumaningizda. Unumdor bo'lgan 25 gektardan ko'p yer maydonini biriktirish evaziga nimalar bo'lganini ham juda yaxshi bilasiz. Janob Mo'minov, yozmasangiz ham bo'ladi, kitobchangizni yoping, ruchkangizni kistangizga soling. Hurmatli prezidentimizni bugungi qarorlari bilan Farg'ona tumani hokimi Mo'minov egallab turgan lavozimdan ozod etildi. Zaldan chiqib keting. Xayrulla Qaytbayev udostoveriyensini topshirsin. Proxodnoydir. Hali u jinoiy javobgarlikka tortilish, tortilmaslik masalasi bo'yicha 2 haftada gaplashamiz. Samarqand viloyat studiyasi. Nurobod tumani hokimi chiqsin. Yuldashev janoblari. Yangi hokim, yarim yil ham bo'lmadi hali. Bu kishi menimcha hokim degani zo'ravonlik qilish kerak, hokim degani man deb turib olish kerak. Hokim degani bu bir bilmadim, bir to'ralarcha bir yondashuv bilan ishlash kerak deb tushunsa kerak. Yarim yillik hokimimiz mana. 23 avgust kuni berilgan vazifalarni o'z vaqtida bajarmaganini ro'kach qilib, tuman hokimligi devonxona bo'limi mutaxassisiga nisbatan jismoniy kuch ishlatgan. U bechara devonxona xodimi xohlasa ham bechara u andisha qilganidan, tarbiyalik bo'lganidan javob qaytara olmaydi. Bu nechinchi asrda yashayapmiz? Bu yangi O'zbekistonga munosib hokim shunday bo'ladi. Idora va tashkilotlar rahbarlarini, qo'l ostidagi xodimlarni fuqarolar oldida turli haqoratli so'zlar bilan kamsitishni o'zingizga odat qilib olgansiz, janob Yo'ldashev. Kim sizga ruxsat berdi? O'zingizga, oilangizga, butun viloyatga, davlat tizimiga isnod keltirdingiz. Hamma har bitta aytgan haqoratomuz so'zlaringizni audiosi ham bor, rashifrovkasi ham bor, hammasi turibdi. Eng ayanchlisi, achinarlisi, hurmatli prezidentimiz ham shuni hammasini ko'rib, eshitib juda ham qattiq ranjidilar. Shuning uchun bugun hurmatli prezidentimiz qaror qabul qildilar. Siz hokimlik darajasiga munosib emassiz. Shuning uchun bugun siz lavozimingizdan ozod etilasiz. Zaldan chiqib keting, udostoveriyensini olib qo'yinglar. Chiqib ketayotganda
Vazirlar Mahkemesi stüdyosunu yoqlaydi. Janob Atamuradov, O'zbek chorva nasl agentligi direktori. Kattakon, chiqing mikrofonga. Butun dunyo desak ham adashmaymiz. Menga chet eldan ham yuborishdi sizni sarguzashtlaringizni Telegram orqali. Namangan viloyatida xizmat safari davomida va hokazo hokazo mayli hammani oldida aytmayman hozir. Nimalar qilganingizni hamma ko'rdi. Bu mutlaqo davlat organi, yana bu respublika organining rahbarini bir xatti-harakatiga, darajasiga, lavozimiga to'g'ri kelmaydigan holat. Davlat tizimini siz sharmanda qilib obro'sizlantirdingiz. Mana hammani oldida hozir turish munosibmi sizga? Bankda qancha-qancha ishlagansiz, boshqa qilgansiz. Hurmatli prezidentimizni qarorlari bilan bugun siz ham lavozimingizdan bo'shatilasiz. Chiqib keting zaldan, janob Atamuratov. Udostoveryeniyasini topshirsin ahranaga. Surxondaryo viloyat studiyasi. To'rabdich, sizni o'zingiz ham ko'p tuman hokimlari, sektor rahbarlariga ham o'rnak bo'lmayapsiz. Men majburman sizga bu gaplarni aytishga bugun hammani oldida. Internetlarda chiqib ketgan gaplar, montaj dediz, boshqa dediz, hammasini topshiriq bilan mana ekspertiza qilindi, boshqa qilindi. Hammasi o'zingizda aytgan gaplaringiz va hokazo. Bugun hurmatli prezidentimiz topshiriqlari bilan sizni ish haqingizni 40% miqdorida jarimaga tortish chorasi ko'rilish to'g'risida qaror qabul qilindi. Va umuman Qahramon Qo'chqorov sizga topshiriq. Ertaga yo'q, guruhni tuzasizlar, o'zingiz bosh bo'lasiz. Va borib umuman ahvol yaxshi emas. Tartibga solish kerak, jinoiy javobgarlikka tortish kerak agar kerak bo'lsa. Hamma narsani bor, narsani ko'tarib, oqni oq, qorani qora qilib, tartib o'rnatib, kim aybdor bo'lsa, hamma aybdorlarni jinoiy javobgarlikka tortish kerak. Buni bosh prokuratura ta'minlab beradi. O'zingiz xolis baho berib qaytib kelasiz. Shu bir haftada menga uje axborot berasiz, hurmatli prezidentimizga axborot kiritamiz. Davlat tomonidan Qur'oni Karimning mashhur suralari Hidli tasbeh, zamzam suv, misvoq, mushtikambar, Qur'oncha va elektron tasbehlar. Birinchi etajda, keyin ikkinchi etajda. Ikkinchi etajda yovsin piyola, qimmat joynamoz, do'pcha, men namoz o'rganaman. Keyin chiroyli tasbehlarni qo'yganmiz davlatlarimiz, otalarimiz uchun. Ajoyib ko'rinishdagi jannat tumonlarimiz uchun nabor kabalit. Kabalini ichida 30 porali Qur'on kitob tasnifi to'liq varianti katta kitob qo'yilgan. Undan tashqari mana elektron tasbeh, misvoqni ham eng qimmatidan, zamzam suv, mushtikambar, Qur'oncha. Undan tashqari esa pastida onalarimizga chiroyli ajoyib sovg'a, namoz o'rganaman kitob. Undan tashqari hojir ro'mol, yovsin piyola, chiroyli gulli tasbehlar, hidli tasbeh va qimmat joynamoz qo'yganmiz.